oyini muqaddimasi bo'ladi. Sha'bon oyida xuddi farz namozlarimizdan oldin sunnat o'qiganimiz kabi Ramazonga tayyorgarlik oyi bu Sha'bon oyidir. Hozirdan boshlaysiz. Bu nima? Muallimi Sani kitob. Bu 100 yildan oshdi bu kitob tarixiga. Allohning huzurida qabul bo'lgan bir kitob bo'lganligi uchun hamki butun dunyo hozir bundan Qur'on o'qishni o'rganyapti. Endi bu kitobda bir yangilik bo'ldi. Bu asrga kelib bu yangi O'zbekistonimizdagi yangiliklardan bo'ldiki, mana bu qarang, QR kodda shunday telefoningizni qo'yganingizda men sizga o'qib berib, uyingizga kelib tekin ustozlik qilaman. Tekin. Biringizdan pul so'ramayman. Qo'yasiz, hammasini o'zim o'qib beraman. Ya'ni lafzingiz, talaffuzingiz va internetsangiz aynan meni o'qiganimdek bo'ladi. Meniki bo'lsa alhamdulillah payg'ambar alayhisolatu vassalom men 29-surollardan hisoblanaman Qur'onda. Rasulullohning surolaridan. Siz o'sha surolaga nisbatlangan bo'lasiz, o'sha shajaraga, o'sha silsilaga inshaalloh nima? O'sha zanjirga tutashgan